Diqqat ta'ziya. O'zbekistonda og'ir judolik, dahshatli fojia yuz berdi. Yoshgina o'zbek o'g'loni vafot etdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, siz ham o'z ta'ziyangizni izhor etish uchun videorolikka bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat fojia. 10-oktyabr kuni Toshkent shahar Olmazor tumanida Spark va Matiz avtomobillari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, hodisa soat 23:30larda Olmazor tumanining Nurafshon ko'chasida sodir bo'lgan. Haydovchi 1984-yilda tug'ilgan, boshqaruvdagi bo'lgan Spark rusumli avtomashinasi 2004-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvda bo'lgan Matiz bilan to'qnashgan. Oqibatda Spark haydovchisi olgan tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etgan. Shuningdek, mashina ichida bo'lgan 2 nafar yo'lovchiga hamda Matiz haydovchisiga birinchi yordam ko'rsatish maqsadida shifoxonaga olib ketilgan.